Beruniy tumani 10-sonli umumta'lim maktabida boshlang'ich sinf o'quvchilari ishtirokida tadbir tashkil etildi. Mavzuni muxbirimiz Sharqiy Bonu Ortiqboyeva davom ettiradi. 2022-yil 18-may kuni Qoraqalpog'iston Respublikasi Beruniy tumani 10-umumiy o'rta ta'lim maktabida boshlang'ich sinf o'qituvchisi Tulumuratova Mariyash Habibullayevna boshchiligida 4-sinf o'quvchilariga Qo'sh bo'l Alg'ashqi ustozim nomli bitiruv kechasi o'tkazdi. Boshlang'ich sinf o'qituvchisi 28 yillik pedagogik ish stajiga ega bo'lib, birinchi toifali o'qituvchi. Yosh avlodlarga ta'lim tarbiya berishda yangi pedagogik texnologiyalardan foydalanib, har bir darsni mazmunli olib boradi. Beruniy ауданына қарасты Қызылқала шіркет қозралығында жайласқан номері 10-шы сан жалпы білім беру мектебінің 2011 жылы туылған мына жас бүлдіршіндерді бірінші сыныпқа қабылдап алдым. Міне 4 жыл бойы тәлім тәрбие беріп оқытып, бүгін осы оқушыларыммен қоштасқалы отырмын. Оқушыларыммен бірге дайындаған Қош бол алғашқы ұстазым атты кешемізді өтіргелі отырмыз. Shundan keyin o'qituvchilar 4 yil davomida ta'lim tarbiya berib kelgan o'quvchilari bilan xayrlashib, Qo'sh bo'l Alg'ashqi ustozim nomli tadbir kechasini o'tkazishdi. Birni maktab direktori Qo'ldasova Gulzira ochib berdi va 4-sinfni tugatayotgan o'quvchilarga kelgusi o'qishlariga omad tiladi. Tadbir kechasida o'quvchilarning ota-onalari ham ishtirok etishdi. Kechada 4-sinf o'quvchilari ona vatan, maktab va ustozlariga bag'ishlab she'r va qo'shiqlar aytib o'tishdi va ajoyib milliy raqslarni ham ijro etishdilar. Tabiiy mazmunga ega sahna ko'rinishlarini namoyish etib, kechaga o'zgacha ruh bag'ishlashdi. Tadbir yakunida esa sinf rahbari o'z o'quvchilariga bilimli, aqlli o'quvchilar bo'lib yetishib, kelajakda yurtga foydasi tegadigan el farzandi bo'lishlikni aytib o'tdi.